Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga yangi Range Rover Sport avtomobilining plug-in gibrid versiyasini havola etamiz. Ushbu avtomobil 3 litrli turbodvigatel hamda qo'shimcha elektrodvigatel bilan jihozlangan bo'lib, 440 ta ot kuchiga ega. 0 dan 100 km/soatgacha 508 sekundda tezlanadi. Akkumulyator quvvat zaxirasi 114 km'ni tashkil etadi. Avtomobil ichki qismi to'liq qora rangli charm bilan qoplangan, old o'rindiqlar elektroprivodda isitish, sovutish hamda eslab qolish funksiyalariga ega. Akustik tizimi Meridian. Mana shunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil ichki qismi. Tom to'liq panorama, 360 gradus kamera, adaptiv cruise control, Distronic 2 zonali klimat kontrol, orqa o'rindiqlar isitish funksiyasi va undan tashqari juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalar bilan jihozlangan. Ushbu avtomobil haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchangizni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.